Voqeamni aytib beryapman. O'zbekistonga borsam, aeroportda o'zida kaltak yeyman. Aeroportda o'zida kaltak yeyman. Undan tashqari, mani Ichki ishlar vazirligi полностью mani anavi ishimni ochib, millatga, davlatga qarshi chiqqanligim tufayli, prezidentni so'kkanligim tufayli mani yaxshigina itarishadi. Обезьянка da urishadi. Undan tashqari, yana дело ochiladi. Undan tashqari, статья qo'yiladi. Shu bilan kamida где-то 1-2 yilga ketaman-da keyin. 1-2 yilga ketishimdan oldin yaxshigina mayit qilishadi mani. Men buni bilaman. Ой, бля.